Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulullah. Saval. Allah subhanahu ta'ala'nı siz deyişlikde bazı şirk alametlerden deyişti. Şunun için imanı müstahkem kişi şirk mezbu deyip Allah ki sen deyip dua kısa buladı mı? Allah ki siz deyip dua kısa buladı mı? Dediler. Aram bu. Bu Allah subhanahu ve ta'ala'nı sen ya ki siz deyiş meselesi. Bu mesele bir uzbek tilidan kelib chiqayotgan narsa xolos. Va shu uzbek tiliga o'xshagan sen va siz degan gap ajratilmaydigan tillardan kelib chiqadi xolos. Aslida arab tilida bu narsa yo'q. Arab tilida sen siz degan gap yo'q aslida. Shuning uchun bunga bir Qur'ondan sunnatdan hech kim bir dalil keltirishi Alloh alam qiyin men bilaman. Allohni sen deyishgami? Allah'ın siz deyişkeni Kur'an'dan bir sünnetten dalil tapış kıyın bu meseleye. Çünkü hani Kur'an'dan sünnetten doğrudan doğru münge dalil bular. Aslında bu Arap dilde bu mesele bu gap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ve hali henüz Araplar içinde bu mesele bu mesele. Hayran tapılınadı. Bunu şunun için kim gapirse uzunca bir yerden tartıklayıp bir yerden tartıklayıp iştihat kılıp gapiradı halas. Uzunca tilden kelip çıkan halette gapirilen. Şimdi nege Allah subhanahu ta'ala'nı sen deyiladi desa bizda tilda men buni bilmayman aslida. Inson buni aytib yuborishi mumkin mana uchun, mana uchun deb. Bu faqat inson o'zini tushunchasi bo'ladi. Nima uchun o'zbek tilida masalan shu narsa o'zi qadimdan shunaqa bo'lib kelgan? Buni sababini men bilmayman. Endi o'zbeklar shunaqa der ekan, xo'p. Joizmi Alloh taologa sen deyish joiz, muammo yo'q. Modamiki odamlar shunda ma'noni tushunyaptimi? Muammo yo'q, sen deyursan. Siz deyishlikda shirk chiqadi desa bunu ham men bir to'g'ri deb bilmayman. Siz deyishlikda shirk chiqadi degan darajada. Chunki siz bilan sizlar o'rtasida farqi bor. Ya'ni sizlar desa to'g'ri anonda shirk chiqadi. Holbuki aslida Alloh subhanahu va taolo Qur'onda ba'zi o'rinlarda o'zini buyuklash uchun jamoaviy suratda o'zini gapiradi. Biz deb gapiradi. Inna nahnu nazzalna zikra deydi masalan. Biz bu zikrni tushirdik deydi. Yani o'zini buyuklash uchun gapiradi. Va endi mana bu modamiki Alloh subhanahu taoloni ehtirom qilish bormi? Buni shirk darajasida deb bo'lmaydi, Allohni sizlashlikdi. Faqat bu o'sha urfga teskari chiqish deyiladi. Ya'ni butun insonlar Allohga bir ko'rinishda xitob qilib, Allohni sen deb turganda bir inson kelib olib, Allohga siz deb gapirishligi bu odamlarda urf odatiga teskari chiqish deyiladi. Bu yaxshi emas. Odamlarda urf odatiga teskari chiqish yaxshi emas. Modamiki ularda urf odati Qur'on sunnatga teskari emasmi? Unga siz qarshi chiqmaysiz. Qur'on sunnatga teskari bo'lganda edi, unga qarshi chiqardingiz. Qur'on sunnatda sen dema degan joyi yo'q. Endi bizdikilar ehtimol buni chiqarganligi masalan Alloh subhanahu taolo yolg'iz bo'lgandan keyin odamlardan farqli bo'lgandan keyin odamlarga o'xshamaydigan zot laysa kamitlihi shay misli yo'q zot bo'lganligi uchun siz degandagi inson bilan inson o'rtasidagi ehtiromga o'xshatib qo'ymaylikda Alloh taoloning o'ziga xos bir kalimani tanlaylik, o'ziga xos bir ehtirom bo'lsin degan ma'noda chiqarilgandir masalan. Aslida buni ham bir asos deb bo'lmaydi, shunchaki bir ehtimol, shuning uchun qilingan bo'lishi mumkin. Arab tilida ham sizga o'xshagan bir kalimalar bor, ya'ni siz ma'nosini beradiganga o'xshagan kalimalar. To'g'ridan to'g'ri shuni bermasa ham shu ma'noni ifoda qiladi. Masalan, kunya bilan chaqirish insonlarda arab tilida go'yoki sizlash o'rnida turgan. Bir insonning ismi masalan, o'zining ismi mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ismlari Muhammad alayhissalotu vasallam. U kishining o'g'illari Abul Qosim, Qosim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun kunyalanib nima deyilardi? Abul Qosim deyilardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ismlarini aytib chaqirish sahobalarga mumkin emas edi. Chunki hurmatsizlik bo'lardi-da haqiqatan. Ya Muhammad deb chaqirsizlar alayhissalotu vasallamni. Hurmatsizlik bo'lardi. Alloh taolo bundan qaytardi. La taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Payg'ambarni chaqirganda o'zlaringni bir-birlaringni chaqirgandagi qilib paloncha deb chaqirmanglar ya'ni. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kunya bilan chaqirishlik joiz edi. Ya Abul Qosim sollallohu alayhi vasallam deb u kishiga gapirish joiz edi. Shuning uchun ham sahobalardan yoki qarang mana kunya ishlatishlik ularda erkalatish sanalardi arablarda.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning uchun Abu Hurayraga ya Abahir, ya Abu Hurayra deb u kishiga shu laqabni kunyani qo'ydilar. Ali radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam erkalatib ya Abu Turob dedilar. Va hokazo. Kunya qo'yish demak arablarda go'yoki erkalatish o'rnida, go'yoki sizlash o'rnida yurar edi. Lekin Alloh subhanahu taologa baribir qo'yilmadi bu narsa. Chunki mumkin emas Alloh subhanahu taologa kunya qo'yish Abu fulan yoki Ummu fulan deyish mumkin emas. Ana shu uchun Allohga qo'yilmadimi go'yoki sizlash ma'nosida o'zbek tilida ham shundan bir olgan bo'lishi mumkinki, Allohga ham ana shunaqa qilib bir sizlash ehtirom ma'nosini qo'yilmaydi shuning uchun degan bo'lishi ham mumkin. Yoki mana arab tilida yana sizlash ma'nosini ifoda qiladigan hozir zamonaviy arablarda ko'p tarqalgan bir kalima bor, hazratak deydi. O'zimizda ham bor bu narsa, mana hazrat deydi. Men buni aslida oldin gapirdim, o'sha sizlash ehtirom ma'nosida-da. Mana bu hazrat deyish ham aslida insonlarga nisbatan aytilsa ham, lekin Alloh subhanahu va taologa nisbatan mutlaqo aytish mumkin emas. Arablarda ham mumkin emas Alloh taologa hazrat deb gapirishlik. Endi shundan ham kelib chiqardiki, mana hazrat degan ehtirom darajasidagi gapni Alloh taologa qilish mumkin emasmi? O'zbek tilida ham siz degan ehtirom ma'nosidagi gapni Alloh taologa qilish mumkin emas. Shunga o'xshaydi bu deb chiqarilgan bo'lishi mumkin yana. Xulosa shu bu yerda odamlar yurgan yo'lda yurish kerak. Odamlardan ya'ni ajralmasdan, odamlar o'rtasida bu narsani deb fitna chiqarmasdan, modomiki shariatda bir qat'iy dalil yo'qmi, odamlar duo qilganidaqa duo qilsin. Ya'ni ey Robbim deb Alloh taologa nido qilsin. Ya'ni sen desin, siz demasin, toki insonlar o'rtasida bu narsalarda ixtilof chiqmasin. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganlardek, al-khilafu shar. Odamlar o'rtasida bunaqa narsalarda ixtilof chiqarishlik ya'ni yomon bo'ladi. Allohu a'lam.